assalomu alaykum do'stlar bugun sizlar bilan punctuation marks, ya'ni uh, punktuatsiyaga tegishli bo'lgan belgilarni ingliz tilidagi etilishini o'rganamiz birinchisi mana bu nuqta nuqta full stop deyiladi inglizchasiga yoki bo'lmasa periodam period. uh, deyiladi periodm и yana dotam deyiladi dot dot eshitgan bo'lsangiz kerak dot com deydi точhкka com degani shu misol uchun dablyu dablyu dbly dot amazon dot com deydi tushunarli shu точка degani full stop yoki periиод ham eshitishinglar mumkin bu asosan diktantlarda yoki yana boshqa joylarda vergul comma deyiladi Comma. mana bu tochka vergulli bu semicolon kolun Semicolon. semi kolun o'zbekchasiga bilmadim nima deyilarekan Colon bu con ikkita nuqtali Colon, İk colon deyiladi so'roq forma question mark ya'ni so'roq belgisi degani de, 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 darak gapga qo'yiladigan undov belgi exclamation mark deyiladi mana bu 3 ta uh, tochkali ellipsis mark uh, bu ana anaqa qo'shtirnoq bo'ladi. bu slash o'zbekchasiga bilmadim slash nima deyilishini Shu tayoqchada slash round brackets ya'ni dumaloq anaqalaro qavs uh, or parentsiz parentsiz ham deyiladi parentsiz yoki square brackets, ya'ni e, to'rtburchak anaqalar ya'ni qavslar underscore underscore ya'ni bu pastda kelishi pastda bundoq tagidan e, chizib ketishi chizib ketadi-ku shunaqa o'shani e, underscore deydi keyingisi chiziqcha ya'ni tire deyiladi ruschasiga hyphen deyiladi hyphen. mana bu e belgi bo'lsa ya'ni imaillarni e e belgisi atsign deyilar ekan va shunaqa qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi bularni hammasini yozib olinglar va yodlab